Assalomu alaykum, hurmatli aziz talabalarim, hurmatli aziz tinglovchilar. Mana bugun sizlar bilan yana ma'ruza mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan 8-ma'ruza mashg'ulotini ko'rib o'tamiz. Bu ma'ruzamizda siz asosan tanishasiz. Demak, tasvirlar bilan bog'liq bo'lgan ishlarni, tasvirlarni qayta ishlash usullarini, asosan bu yerda o'sha rasterli, vektorli tasvirlarni qayta ishlash usullari, bosqichlari bilan tanishib o'tamiz. Ruxsat bersangizlar, mana hozir men sizlarga mana shu kungi ma'ruzamizni slaydini qo'yaman. O'sha taqdimot bo'yicha, demak, tushuntirib boramiz. Mana marhamat, bugungi ma'ruza mashg'ulotlarimizni demak nomini yozib olamiz. Ekranlaringizda mana 8-ma'ruzamizni nomi ko'rinib turibdi. Demak, yana bir takrorlayman. Tasvirni raqamli qayta ishlash va tahlil qilish asosiy bosqichlari. Keyingisi rasterli tasvirlarni matematik tasvirlash. Rasterli tasvirlarni qayta ishlash usullari hamda tasvir histogrammasi kabi tushunchalar bilan bugun tanishib o'tamiz. Hurmatli talabalarimiz, demak biz mana oldingi o'tgan ma'ruzalarimizdan sizlarga demak tanishki, bu terminlarga izoh berishimga hojat yo'q. Chunki bu terminlar sizlar uchun endi juda tanish va kerak bo'lsa shu terminlarni izohi haqida so'rasak bemalol ayta olasizlar degan umiddaman. Chunki oldingi darslarimda, savol javoblarimdagi ishtiroklaringizdan amaliy mashg'ulotda buni guvohi bo'ldik. Demak, mana bilasizlarki, shu ma'lumotlarni grafik ko'rinishda tasvirlash asosan 20-asrning 50-yillarida o'sha xabarlaringiz bor. Bunda o'sha paytda katta elektron hisoblash mashinalari o'sha amalga oshirgan edi. Bunda asosan o'sha maqsad o'sha harbiy va ilmiy izlanishlarda qo'llanilgan edi. Boshidagi birinchi, demak, o'sha olib borilgan ishlarda. Keyinchalik mana vaqt o'tishi bilan, demak, bilasizlarki, yillar o'tishi bilan bu grafikaga bo'lgan umuman qiziqish yanada ortib bordi. Buni demak oldingi ma'ruzalarimizga aytib o'tgandik. Grafik ma'lumotlarni o'sha qayta ishlash texnologiyasi shaxsiy kompyuterlarda asosan 80-yillarda keskin jadal olib ketdi. Bu demak bizda keyin hozirgi kunga kelib shaxsiy kompyuter dasturlarida ishlash uchun foydalanuvchilarga o'sha grafik interfeysi standart bo'lib qoldi desak bo'ladi. Bu inson psixikasi bilan juda ham bog'liq. Bu o'sha aniqlik, tezroq tushunish imkoniyatini beradi. Qanchalik biza yozuvga nisbatan demak grafika bilan bog'liq bo'lgan tasvirlarni ko'rsak, shunchalik biz o'sha narsani anglashimiz yanada tezroq bo'ladi. Ya'ni bunda biz vaqtdan yutishimiz mumkin. Ana endi mana informatika asosiy sohasida bir katta o'zgarishlar bo'lib ketdi. Bunda katta o'zgarishlar bu grafika bilan, ya'ni kompyuter grafikasidagi o'zgarishlar bo'lib hisoblanadi. O'zi umuman kompyuter grafikasi bu har bir o'sha injenerlik, ilmiy sohada masofaviy va o'sha masofada, masalan, o'sha masofaviy holatda bir ma'lumotlarni tarqatishda, dizayn bilan bog'liq bo'lgan o'sha axborotlarni uzatishda ham ishlatiladigan bo'lib qoldi. Meditsinada, reklama mahsulotlarini tayyorlashda, o'yinlar, har xil turli xildagi o'yinlar, ya'ni GIF o'yinlar deymiz, mana o'zlaringizni uyali aloqa telefonlaringizda ko'rasizlar, ma'lum bir chiroyli inson ongini, hatto ongiga ta'sir qilib, uni demak fikrlashga olib keladigan mantiqiy bir o'yinlarimiz ham bor. Mana shularni inobatga olyapman. Shu o'yinlarni demak ishlab chiqarish, ya'ni o'sha dasturlarni tuzish va boshqa sohalarda ham mana shu bizani grafikamizni qo'llanilishini aytib o'tishimiz mumkin.
Xo'sh, keyingisi mana grafik axborotni analogli yoki diskretli ko'rinishda mavjudligi. Analogli deganda endi shuni tushunishimiz kerakki, bunda fizik kattalik cheksiz ko'p cheksiz ko'plikdagi qiymatni qabul qiladi. Shu bilan birga uning o'sha qiymati demak muttasil ravishda o'zgarib boradi. Bu nima degani? Mana biza buni yaxshilab tushunishlaringiz uchun mana grafik ko'rinishda berilgan bu demak ma'lumot. Mana qaranglar, demak uzluksiz holatda demak o'sha qiymatni qabul qilishi bu analoglar. Ya'ni bir xil tartibda demak o'zgarmagan holatda bir xil tartibda o'zgarib borishi bu demak analoglar bo'lib hisoblanadi. Diskret nima degani? Bu demak ko'rinishlarda asosan fizik kattaliklar bir necha so'ngiga qiymatni qabul qiladi va shu bilan birga uning demak qiymati sakrash tartibida o'zgarib boradi. Qaysidir qiymatga kelgandan keyin yana bir ma'lum bir o'zgarish, yana qaysidir qiymatga kelgandan keyin ma'lum bir o'zgarish natijasida demak diskret deganda demak bir ma'lum bir o'zgarishlar orqali ko'rinishda vujudga keladigan kattaliklarda bu yerda diskret deb aytiladi. Analogli demak bir xil miqdorda bir xil ko'rinishda o'zgarishli bu analogli deb aytiladi. Ana endi misol tariqasida oladigan bo'lsak, grafik endi biz ko'proq kompyuter grafikasi bilan bog'liq bo'lganligi uchun ishimiz mana qaranglar, bu yerda demak grafik axborot analog ko'rinishlarda tasvir aksi bilan bog'liq xizmat qilishi mumkin, rang vaqt bilan o'zgarishi mumkin. Mana bu yerda mana buni qanday nima ko'z oldilaringizga keltirasizlar? Mana o'zlaringizni uylaringizda agar rasmga olgan nimalaringiz bo'lishi mumkin. Mana oldingi bir 5 yil, 4 yil oldingi to'ylarda tushgan rasmlaringizga bir rovgina qarasangizlar, uni sifati ma'lum vaqtdan keyin o'zgarganligini, ma'lum bir vaqtdan keyin qaysidir ma'noda o'zgarishlar bo'lganligini ko'rishingiz mumkin. Yoki rangi uchgan yoki ozgina bir sarg'aygan yoki ozgina bo'lsa ham sifatida o'zgarishlarni ko'rishlaringiz mumkin. Endi tasvir diskretli ko'rinishlarda demak alohida turli rangli nuqtalardan tashkil topgan va purkovichli o'sha printerlar yordamida chop qilingan bo'ladi. Mana bu yerda demak bu yerda asosan purkagichli printerlarni menimcha ko'pchilik bilsa kerak. Bu yerda demak o'sha printer orqali chiqarilgan rasmlarga izoh berib o'tilgan. Endi mana qog'oz, foto va o'sha kino plyonkalarda o'sha analogli ko'rinishdagi saqlovchi grafik tasvir kompyuterning raqam, ya'ni diskret formatda qayta tuzilishi mumkinligi mana ko'rinib o'tiribdi. Bu yerda mana rasmga olingan mana fotolentalarda ko'rinishi va uni o'sha raqamli, ya'ni diskret formatda qayta tuzilishi natijasida mana ekranda ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Demak, bu yerda o'sha bizni monitor ekranimizda demak qayta o'sha formatga qayta tuzilishi mumkinligi mana aks etib turibdi. Endi grafik axborotlarni analogli shaklni demak shakldagi diskret shaklga yoki diskretlash yo'li bilan o'tadi va ya'ni o'sha grafik tasvirni alohida elementlari uzilishsiz tasvirlanadi. Bu yerda mana lekin bunda o'sha tasvirni demak tasvirni ma'lum bir qismida deylik o'zgarish uni kattalashtirgan paytimizda bizda muammo uni xiralliklarni ko'rishimiz mumkin. Muammo shunda bo'ladi, uni xiralliklarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi mana bu yerda diskretlash jarayonida mana ko'rib turibsizlar, yana kodlashtirish amalga oshadi. Ya'ni har bir elementning o'ziga yarasha demak aniq yo'nalgan formatdagi kodi mavjud bo'ladi. Buni piksellar, buni oldingi darslarda men tushuntirgan edim. Diskret tasvirni o'sha mozaika bilan solishtirish mumkin. Bunda tasvir kichkina bir fragmentlarda
bo'linadi. Nuqta, har bir tasvir o'z kodiga ega bo'ladi. Mana bu yerda yana o'sha bizda demak o'sha ekrandagi nuqtalarni oladigan bo'lsa, mana hozir monitor deydigan bo'lsak, monitordagi o'sha nuqta yoki biza qog'ozda degandek nuqta deyiladi. O'sha monitorda esa bu piksel deyiladi degandek. Monitorni demak x, y o'qida ko'z oldingizga keltirsangiz, albatta uni x bo'yicha, y bo'yicha o'zini demak kod nuqtasiga ega bo'ladi. Bu yerda esa rang sifatida mana bu yerda qarang, ranglarni kattalashtirib birinchi tasvir bilan ikkinchi tasvirni orasidagi farq mana o'sha birinchi tasvirdagi monitordagi olgan to'rtburchak siniq chiziqlar bilan olingan demak chizmani qanchalik biza kattalashtirgandan keyin qaranglar, undagi o'sha demak tasvirlarni mozaika ko'rinishi olib kelinganligi va har bitta rangni alohida mana ranglarni biridan ikkinchisini farqlash qanday bo'lib borishi, har bitta pikselda mana piksel o'sha nuqtada bitta rangni joylashganligi, bu albatta qanchalik kattalashtirganimizdan keyingi natija ko'rinayotganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta bu narsalarni barchasini amaliyot darslarimizda biz yana o'sha chizmalar olib, dasturni o'zini ochib turib, mana shu bu yerda endi nazariy jihatdan tushuntirilyapti. Amaliyotda esa o'sha rasmni olib turib, biz o'sha dasturga qo'yib, dasturdan keyin o'sha demak kattalashtirish lupani ishlatib turib, buni o'zlaringiz ham bajarishlaringiz mumkin. Bu narsani ko'rib o'tdik. Ma'lum bir qism lupa yordamida o'sha rasmni kattalashtirgandan keyin qarabsizki, mana shunaqa holat bo'ladi va bunda biz bilamizki, demak ekrandagi o'sha nuqtalar soni yoki o'sha har bitta pikseldagi holat deb qarashimiz mumkin. Mana bu keyingi suratda ham shu narsa tasvirlangan. Bu yerda demak tasvirni kodlash sifati ikki parametrga bog'liq. Birinchisi tasvirni tashkil etgan nuqtalar soni qancha o'lchamlari kichik va kattaligiga ko'p bo'lsa, kodlar sifati shunchalik ko'proq bo'ladi. Demak bu yerda o'sha ko'p yoki kam bo'lgan demak o'sha nuqtalar bilan bog'liq bo'lsa, sifat jihatdan uni ko'rsatib o'tilgan. Demak qanchalik nuqtalar ko'p bo'lsa, shunchalik sifati yuqori bo'ladi ma'nosida bu yerda demak chizmalar orqali tushuntirib o'tilgan. Kompyuterlarda ham o'sha grafik obyektlarni yaratish va saqlash asosan saqlashda quyidagi ko'rinishda bo'lishi mumkin. Birinchisi raster va keyingisi vektorli ko'rinishda. Mana chizmada ko'rinib turibsizlar. Raster holatda o'sha bitta barg olingan. Raster holatda qanday u ko'rinadi, vektor holatda esa qanday ko'rinishi mana oynadek ko'rinib turibdi. Bunda o'sha tasvirning har bir o'sha turi uchun kodlashtirishning o'z usullari qo'llaniladi. Demak bu raster vektor grafika haqida alohida mavzularimiz bor degandim sizlarga amaliyot darslarida. Buni bu rasmlarni biza ko'rib chiqamiz. Rasmlar tasvirlar bilan ishlaganimizda, ularni demak xotiraga berganimizdan keyin mana rasterli dastur bilan ishlayapmizmi, vektorli dastur bilan ishlayapmizmi va oxirida ikkita tasvirni olib turib o'zimiz amaliyotda demak solishtirib yanada sizlarga tushunarliroq bo'ladi. Rasterli tasvir ko'rinish ma'lum bir o'sha miqdordagi nuqtalar, ya'ni o'sha piksellardan tashkil topadi va ma'lum miqdordagi qatorlarida ifodalanadi. Bu yana boyagi fikrlarni yanada kengroq, yanada chiroyli tushunishlaringiz uchun mana qaytib yana bir monitor ekrani bilan birgalikda ifodalab tushuntirib o'tilgan. Xo'sh, mana masalan barg bilan beri solishtirilgan. Barg tasviri aniq bir joylashgan deb ta'riflanganda va har bir nuqtaning rangi xuddi mozaika kabi tasvir hosil qiladi deb mana bu yerda qarasangizlar, ozgina yashil rang boshqacha rangda o'sha bargni olib turib, ya'ni yaqinlashtirib mozaika shaklida keltirib mana farqini ko'rsatib turibdi. Mana bu yerda sizda hozir monitoringizda kattaroq ko'rinishda agar yanada yaqinroq shu slaydimizdagi tasvirni yanada yaqinlashtirsangiz, bu yanada sizga aniqroq ko'rinadi. Bunday fayllarni tayyorlash uchun Paint, Photoshop kabi redaktorlardan foydalanadi. Nima uchun bularni yozdik? Chunki bu asosan demak rasterli grafika haqida gapirilayotganligi uchun Paint, Photoshop haqida gapirilyapti.
Rasterli tasvir tabiiy tasvirni juda yaxshi yetkazadi. Ular fotosurat, rasm va yuqori tabiiylikni talab qilgan boshqa paytlarda juda mos tushadi. Qurilma rasterli usulga asoslangani uchun ham yuqorida keltirilgan asosiy tasvir monitor yoki printerlarga osonlik bilan uzatiladi. Bu yerda ham ko'ryapsizlarmi? Demak, chiqarish qurilmasi bilan bog'liq bo'lgan, demak, ayrim bir fikrlar ga izoh berib o'tilgan. Ya'ni printerdan chiqarayotgan paytimizda mana demak rasterli, vektorli rasmlarni, tasvirlarni demak biridan ikkinchisini farqlash haqidagi fikrlarga izoh berib o'tilgan. Rasterli o'sha fayllarning asosiy muammosi bu kattalashtirish. Buni oldingi darsda ham tushuntirgandik. Demak, bunda tasvirni qancha kattalashtirish kerak bo'lsa, o'sha dona-donalik yoki qavat-qavatlik paydo bo'ladi. Bunda o'sha rasmni palapartish kvadratchalar mana bu yerda ko'rib turibsizlar, mana rasm bilan ifodalangan. Kattalashtirganimizdan keyin ma'lum bir hatto shunday darajaga boradiki, biz juda ham kattalashtirsak yoki ma'lum bir internetdan olgan rasmlarni menimcha misol sifatida ko'rib chiqqan bo'lishlaringiz mumkin. Juda ham kattalashtirish natijasida hatto rasmlarni tanib bilmasligimiz yoki o'sha nimani rasmini ifodalanganligini bilmay qolishimiz ham mumkin. Mana uni demak muammolari. Demak, mana bu yerda qaranglar, katta tasvirni kichiklashtirganda nuqtaning o'lchami kamayadi. Shuning hisobiga kichik detallar yo'qolib, ravshanlik yo'qolishga olib keladi. Demak, biza shuning uchun ham shu o'rinda aytib o'tib ketishim kerak. Hurmatli talabalar, bu yerdan shunday fikrni biz ilgari suramizki, mana masalan, sizlarda bo'lishi mumkin, qaysidir bir rasmlar bo'lishi mumkin. Sizda o'sha rasmda masalan o'zingizning rasmingiz bor va shu rasm sizdan talab qilinyapti ma'lum bir kichik o'lchamda. Sizlarga tavsiya qilamiz, bu rasmlarni albatta kopiyasini olib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Sizga o'sha talab qilingan kichik rasm talab qilinyaptimi, kopiya olinib qo'yiladi. Kichik rasmga aylantirilgandan keyin u kerakli joyga uzatiladi, lekin ana u original rasm turishi kerak. Endi mana bu kichraytirilgan holatdagi o'lchamini kichik qilgan rasmingizni endi yana qaysidir paytda kattaroq o'lchamdagi rasm kerak bo'lgan paytda buni olib kattalashtirsangiz, demak nima bo'ladi? Bu yerda shuni ko'rasizki, mana bu kichkina rasmni kattalashtirish natijasida sizda aniqlik, nima deydi, o'sha rasmdagi tiniqlik yo'qolib qoladi. Ya'ni biz kichkina rasmni kattalashtiryapmiz, yana kerak bo'libdi bu rasmni yana kichik qilamiz, yana kattalashtiramiz. Demak, biz sifatni o'zimiz bilmagan holatda yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun har doim ham rasmni kichik qilib qayerlargadir uzatishga to'g'ri kelsa, u original nusxasini, demak kopiyasi deymiz, rasmning nusxasini saqlab qolishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu fikrlar tushunarli bo'ldi sizlarda. Bu boyagi o'sha ruxsat etish kengligi, bu yerda ham boyagi fikrlarimiz monitor orqali tushuntirilgan, chizmalar orqali tushuntirilgan va mana bu yerda bu ham o'sha fikrlar, mana bu yerda esa o'sha ranglarni biri bilan ikkinchisi, mana ekrandagi ranglarni, tasvirning asosiy ranglar bilan aralashish yo'li bilan hosil bo'lish jarayonidagi o'zgarishi rasmi ko'rsatilgan. Bu yerda RGB eslaringizga bo'lsa tushuntirgan edim, RGB qizil, ko'k, yashil degandek mana o'sha rangda, demak, rangni qanday bir-biri ikkinchisi paydo bo'lishi, biridan ikkinchisiga o'tish jarayoni mana rasmlarda tasvirlangan. Bu yerda ham xuddi shu bu fikrlar aytilgan. Bu haqda men sizlarga aytgan edim. Mana 24 bitli demak ranglarning asosiy rangli formatlari. Faqat bu yerda men sizlarga aytmagan joylarim mana demak o'sha kodlarini mana kodlarni alohida qilib ko'rsatyapman. Bugungi mavzuga yaqin bo'lganligi uchun sababi mana har bitta rangimiz, endi hamma rangni ham eslab qola olmaymiz, lekin imkon qadar biz bilishimiz kerak. Mana shu 7 ta rang, ya'ni kamalak rangi deymiz, 7 ta rangni harakat qilishimiz kerak, o'ziga tegishli bo'lgan o'sha kodli raqamini eslab qolishimiz kerak bo'ladi. Mana masalan hammasi nollardan iborat bo'lsa kodimiz,
qora bo'lishi yoki hammasi birlardan iborat bo'lsa, demak oq bo'lishi, bu narsani biz eslab qolishimiz kerak bugungi mavzumizdan. Va mana demak bu yerda vektorli rasm tasvirlar haqida demak ozgina fikr aytib o'tadigan bo'lsam, bu ham oldingi darsga tushuncha berib o'tilgan edi. Bu yerda eng asosiy mana sizlar bilishlaringiz kerak, mana bu yerdagi fikrlar, masalan chiziq haqida, aylana haqida, to'g'ri chiziq haqidagi fikrlarni topasizlar. Bugun vaqtimiz ozgina qoldi. Mana ko'rib turibsiz, shu bu yerda chiziq haqida menimcha fikrlarga egasizlar. Chiziq nima ekanligini, aylana nima ekanligini, to'g'ri to'rtburchak nima ekanligini, endi bu mavzumizni oxiriga men ozgina amaliy qismdagi demak terminlarga o'tib shu darsni yakuniga bir ozgina izoh bermoqchi edim. Mana shunda bizni koordinata o'qini qanday berilishi mana bu yerda ko'rib tursangizlar, nuqta bo'lsa agar mana a ni beryapti, x y, demak albatta o'sha nuqtani men sizlarga boya aytganda piksel ko'rinishdagi o'sha joylashgan o'rni. Chiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta a b ikkita nuqta bo'ladi va uni orasida chizilgan chiziq orqali unda a ning ham demak koordinatasi nuqtaning va b ning va ikkalasini birlashtirish orqali chiziq paydo bo'lishi. Yoki mana deylik o'sha chiziqlar orqali to'rtburchakni yoki aylana oladigan bo'lsak, doira bo'lishi mumkin. Mana radius kerak, unda o'rtadagi o'sha nuqtasi kerak. Radius orqali aylana doiralarini paydo bo'lishi qanday? Bu narsalarni sizlar, men o'ylayman, amaliy matematika yo'nalishi, bular haqida fikrlarni sizlarga demak berib o'tirishga hojat yo'q. Amaliy mashg'ulotda demak sizlarni harakatlaringizdan, sizlarni ishlagan, bajargan ishlaringizdan shuni guvohi bo'ldimki, demak bu sizlar uchun osonlik bilan bu dasturlarga ishlashlaringizni guvohi bo'ldik. Va oxirida shuni aytib o'tishim kerak, mana vektorli tasvirlar haqidagi axborot xuddi bir oddiy harf raqamli kabi kodlanadi va maxsus dasturlarda qayta ishlanadi. Endi vektorli degan paytda o'zi bizning dasturimizda mana shu namunaviyga, ishchi dasturlaringizga kiritilgan bu demak CorelDRAW, Adobe Illustrator, Macromedia, Freehand kabi dasturlar mavjud deb aytiladi bu demak slaydimizda. Lekin men sizlarga aytishim kerakki, mana bu biza ko'proq asosiy to'xtalib o'tadigan vektorli dasturimiz bu CorelDRAW dasturi. Biz nima uchun bu yerda asosan bitta CorelDRAW dasturi? Chunki bitta, men boshida ham aytgan edim, qaysiki bitta yaxshi dastur, mana bitta yaxshi dasturni, vektorli dasturdan bittasini chiroyli o'rgansangiz, uni instrumentlari, uni ishlatish, barcha ma'lumotlarini yaxshi o'rganib, bitta bir yaxshi chiroyli bir nima deydi, proyektchani bir chiroyli tayyorlasangiz, bundan kelib chiqadiki, o'sha dasturga yaqin bo'lgan, xohlagan bir dasturga sizni ishlashingiz juda oson kechadi. Hurmatli aziz talabalarim, bugungi ma'ruza mashg'ulotlarini yakunlayman. Keyingi ma'ruza mashg'ulotlarga uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar. Xudo xolasa mana demak pandemiyalar tugab, o'zimizni demak odatiy an'anaviy usulda dars o'tishimiz tezroq kelsin va sizlarga demak amaliy mashg'ulotlar uchun berilgan topshiriqlarni Moodle tizimiga kirib, mana shu mavzumizga tegishli bo'lgan amaliy mashg'ulotlarni bir ko'rib chiqasizlar va keyingi darsimizda amaliy mashg'ulotlarga uchrashguncha xayr, sog' salomat.